Kelib boqib foyda qilaman degan buqalar chiqib kelyapti. Ko'ringlar, narxini bilib beramiz. Aka, assalomu alaykum. Qancha bu? 57 bo'ldi, 3 ta buqalar. 3 ta buqalar 57. Bash uchala buqa. Bash uchovi 57 mi? Gap yo'q. Bitta ko'rsatib qo'yamiz. 57 o'zimizni jaydar buqalar kelaman. Orqa tomondan ko'rinishlari. Bir yoshga borib qolgan buqachalarimiz mana. Bo'ylari 1.10 atrofidagi. Ketdi. Jaydar buqamiz. Aka, assalomu alaykum. Qancha bo'ldi? 23. Voh, gap. Bo'ylari 1.10 dan pils. Uni bilib beramiz endi hozir. Aka, qancha bo'ldi mana shu buqa? 22, bo'ylari 1.10. 22 million. Hop, keyingisi. Aka, ona bola qancha bo'ldi? 23 yarimdan sotilmadimi? Bolasi novoz. Gap yo'q. Targ'in. Qo'lajin qancha bo'ldi aka? 12 yarim. Bo'ylari 1.7 atrofidagi. Qo'lajin qancha bo'ldi aka? 13. Bilishmas ekan. Aka, buqa qancha bo'ldi? Gap yo'q. Siz oldingizmi? Gap yo'q. 28 million so'mga bir yoshga borgan bo'ylari 1.10 pils atrofidagi buqamiz. Xo'naji narxini? 15 million 300 ha? 15 million 300. Ye, nima gap? Tuzimsiz? Ara. Aka, novoz qancha bo'ldi? Jupi qancha? 31. Bu birinchisi, bu ikkinchisi, ha? Gap yo'q, 31. Aka, qancha bo'ldi jup? 1 million 800. Jup 11 million 800 xo'najinlarimiz. Xona bola qancha bo'ldi? 26. Bolasi xonajinmi? Bolasi xonajin 26 million so'm. Yaxshi. Mana bolasi bir oylik atrofida. Tog'a, sizniki qancha bo'ldi? Bo'g'oz. Bo'g'oz 19,5. Yaxshi. E, ko'payib ketdi. Aka, mana shu narxini bitta aytib ketay. 28. Bolasi novoz. Gap yo'q. Zo'r. Keyingi ona olamiz. Ona bola qancha bo'ldi tog'a? 17. 17. Bolasi xo'naji. Gap yo'q, barakasini bersin. Zo'r. Vo gap. Aka, assalomu alaykum. Qancha bo'ldi? 34 million so'm. Semiz buqamiz. Kilosini taxminlab kommentariy yozib ketaverasizlar. Necha kilo chiqadi aka? 500 kilo og'iri? 50 kilo chiqadi. Shular qo'chqor olaman deganlar. Qancha bo'ldi aka? 9,5. 9,5. Gap. Tishi ikkitami? Tishi? Tishiga ko'rmayapti. Ikkita, ikkita. Ikkita-da, ha. Aka, assalomu alaykum. Bo'g'ozmi bu? 28 300. Necha oylik? 7 oylik. 7 oylik 28 million 300 ming so'm. Birinchisiga adashmasam. Ha, birinchisi. Gap yo'q. Keyingisi aka qancha bo'ldi? Qisir. 27. Qisir aka, gap yo'q. Jiya, narxini aytib ket. Bilishmaydi. Ye. Ot qancha bo'ldi? Voh. Aka, qisir qancha bo'ldi? Ona ola. 41 million. Yo'q, bunisini olaylik. Aka, nechi pul bo'ldi? Necha kilo chiqdi? 538 kilo 61,5 dan taroziga. Yaxshi bo'pti. Hop, keyingisi. Aka, nechi pul bo'ldi? 24 million 100 ming so'm buqamiz. Bu jup qancha bo'ldi? 16 million 400 bunisi Bag'dad. Bu qancha bo'ldi aka? 17 million targ'il buqamiz. Gap yo'q. Ketdi mana. O, pastga qarab quva quva. Tog'a Angus aytdiki 25 avlakol 25 million Angus borib hozir 25 million so'm sotildi. Ona bola qancha bo'ldi aka? 26 million bo'ldi. Gap yo'q. Bola xunajon. Xunaji. Suti. Suti 8 ta bor. Gap yo'q, barakasini bersin. Zo'r. Xunajon qancha bo'ldi aka? 6 million 800 ming. Siznikichi aka? 9 million, 9 million. 9 million. Gap yo'q. Zo'r. Keyingisi. Aka, jup qancha bo'ldi ularni? 30 15 million so'mdan bo'ylari 1.7 atrofidagi o'zimiz jaydari buqamiz. Orqa tomondan ko'rsatib qo'yaman. Gap yo'q, barakasini bersin. Voh, novoz boqmas. Qancha bo'ldi aka? 27,5 bo'ldi. 27,5. 67 dan to'g'ri keldi. 64 dan. Ha, ha, 64 dan to'g'ri kelibdi kilosi. Aka, assalomu alaykum. Qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi jupi? 17 250 emas. 17 million 250. Bunisi. Sizniki qancha bo'ldi aka? 18? Gap yo'q. 18 million so'm bo'lib qolamiz buni. Barakasini bersin. Keyingisi semizimiz. Aka, qancha bo'ldi? 18 million 300 ming. Qisira? 18 million 300 ming so'm qisirimiz. Yaxshi. Jupini aytib ketasizmi? 20 dan. Qisira bular? Go'shtga, gap yo'q. Voh, qancha bo'ldi tog'a? 19 100 kam. 100 kam 19 million so'm. Gap yo'q, zo'r bo'pti. Bo'ylari 1.7, 1.10. Atrofida qorni katta ekan. Bu xunajin ekan, men novoz debman. Xunajin ekan. Ya, baraka top. Assalomu alaykum aka. Nechi pul bo'ldi bular? 493 million bu. To'rttasi 93 million. Bo'ylari 1.5 atrofidagi. Bu ikkinchisi urmay turar aka, o'g'lama. Bo'ldi, mana. Barakasini bersin. Zo'r. Sizniki qancha bo'ldi aka? Ha? 11 million 800 ming so'm. O, zo'r ekan lekin ha. Boqqan odam ham maza qiladi lekin. Gap yo'q. Hamma gap shunaqa bo'lib boqish nasib qilsa. Kelyapti. Tog'a assalomu alaykum. Nechi pul bo'ldi? Har doim bunaqa so'ramam manda. Ya, shoqi nima bo'ldi buni? Nima? Ha, mayli bu go'shtga yo'q ha. Boqqani. Ha, buqani zo'r. Aka, buqani narxi qancha bo'ldi? 18 million so'm. Gap siznikichi aka? 14.6 ga 18 million so'm bo'pti. Zotida buni sal ko'ti yo'qroq, narigisi ko'ti borroq. Gap yo'q. Vah. Aka, assalomu alaykum. Qancha bo'ldi jupi? 19.5. Xunajinlarimiz bo'ylari 1 metr plyus atrofidagi. Sizniki qancha bo'ldi, shef? 36. Bo'g'oz, ha? 36 million. Davoz qancha bo'ldi? 24 million 200 ming so'm akalar mana. Gap yo'q. Barakasini bersin. Xunajin qancha bo'ldi? Narx hali bilishmas ekan. Boy aka, nechi puldan bo'ldi bular? Narxini bilmaysizmi? 17 dan. 17 dan deyishyapti akalar mana. Hop, qo'chqorimiz yukka so'raganlarga nechi pul bo'ldi aka? 7 million 800 ming so'm qo'chqorimiz mana. Yukka qo'y qidirayotganlar. Va, bu qona zo'r kelyapti. Aka, assalomu alaykum. Qancha bo'ldi? 23 million 200 ming so'm. Yaxshi. Boqsa bo'laveradigan, so'ysa ham bo'laveradigan variant. Ot ham kelyapti, akalar, ot. Hop, aka qancha bo'ldi? 8 million 300 ming so'm. Gap. Qo'chqorchi aka? 7 million 800 ming so'm. Bular qanchadan bo'ldi aka? 707 million. 7 million 700, nargisi 7 million. Yaxshi. O gibrid buqamiz. Boy aka, assalomu alaykum. Novoz qancha bo'ldi? 22 million 100. 22 million 100 ming so'm. Alloh rozi bo'lsin. Siznikichi, shef? 10 million so'm xonajinimiz. Gap yo'q. Bu qisir qancha bo'ldi aka? Qancha? 13 million. 13 million bo'g'oz ekan ham, qonida bolasi bor ekan. Gap yo'q. Tug'urib chachab. Novosda narx nechi puldan bo'ldi? 22 million so'mdan. Mana birinchisi, ikkinchisi. Bu qancha bo'ldi aka? 11 million 800. 11.8. Siznikichi aka? Qisira? 16 millionga qisiramiz ketdi. Opoda assalomu alaykum. Opoda assalomu alaykum. Qancha bo'ldi? 10 million. Qisib ina ola? Ha, bitta bo'g'oz aka, bitta sovliq aka. 15 million bo'ldimi tog'a? Yo'q, yo'q, yaxshi 15 million. Bo'ylari 1.10 chiqib qolsa kerak menimcha. Orqa tomonni ham bitta ko'rsataman. Yaxshi boqsa bo'laveradi go'shtga. Zo'r. Boy aka qancha bo'ldi? 25 million. 25 million. To'ppa to'g'ri. Yo'q, yo'q, bo'ylari 1.10 plyus atrofidagi buqamiz. Jupi 27.5, bu birinchisi, bu ikkinchisi. Aka, gigant qancha bo'ldi? 55 dan sotdi. Nechi kilo? 634, 55 ta. Gap yo'q. Fonga ololmay qoldim buni. Aka, assalomu alaykum. Qancha bo'ldi xunaji? 2 16. Qisir. 2 16. Gap yo'q. Sizniki qancha bo'ldi to? 13 million xunajinimiz. Keyingi novvosimiz chiqib kelyapti. Boy aka, assalomu alaykum. Qancha bo'ldi? 53. Bu birinchisi, 53, bu ikkinchisi. Gap yo'q, barakasini bersin, to'g'ri? Olganga ham, sotganga ham. Zo'r. O, gibrid buqamiz chiqib kelyapti. Shu bitta ko'rsatib beramiz. Zo'r fakt bordi aka. Ey, gap yo'q. Boy aka qancha bo'ldi? 28 million so'm. Yaxshi, bo'ylari 1.15 atrofidagi. Barakasini bersin, zo'r bo'pti. Boy aka, qisir qancha bo'ldi? Bu qisir 10 million 600. Zo'r. Qo'chqorlar qanchadan bo'ldi? Qanchada? 48 dan, ha. Gap yo'q, 48 dan. 4 million 800 ming so'mdan. 18 million so'm. Yaxshi, bo'ylari 1.10 chiqib qolsa kerak. O'zimizni mesni buqolamiz akalar. Qoraton. Mana. Aka, assalomu alaykum. Ona bola qancha bo'ldi? 29. Bolasi nima bo'lsa ekan, a? Suti nechta berishdi aka? 29,5 million. Suti nechtaga berishdi? Ha, 8 taga, 10 ta bor ekan. Aka, assalomu alaykum. Novvos aytib